Denov tumani Do'stlik mahallasida ko'rib turganingizdek qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangan qoida buzar haydovchiga yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan tegishli tartibda choralar ko'rilmoqda. Aka, nima sababdan bu qarama-qarshi yuribsiz? Qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanyapsiz. Mana yo'l o'rtadan ajratilgan. Menga kiraman dedi ustaga. Shu kirsangiz chaqdan kelish kerak. Xona kiraman. Mumkin emas. To'g'ri bilaman, aman. Bilib turibsiz, aytgan. Qarzdorligingiz bor deyapti. Muddat o'tgan qarzdorligingiz ham mavjud ekan. O'tirib oling, qarzdorlik undirish masalasi.